Salamaleikumürməktil üzrkövçülər. Dünya Yuğur Qurultu TV-si gündəlik xəbərlə proqramımıza xoş gəldiniz. Mən Hidayət Musacam. Həmməlinin bu günkü mübarək cümə günü xeyirli bəlsin. Əziz izləyicilər, təvhidə qıtanlar, bu günkü xəbərlə proqramımızın təfsilatı da olsun.

Дүния ұйғыр құрылтыйның тәшәббісі ә тәліпі білін 2021 жылы 30 декабір күні Яршары имамла кеңші бірләшімі баянат илан қылып, Ислам дүниясыны Шарқы Түркістан мұсылмаларғы қарта ерқи қырғынчылық үргізі ватқан ә Ислам әқейділеріні еғір дәрекеді дәпсәні қылып ватқаны Қытайды өткізілі дұған

kuzatkuchilar bayonot e'lon qilinib ordin shikoya o'tgandan keyinmu xitoy hokimiyatining yana bu masalani kun tartibiga ilib kelishi xitoyning uyg'ur musulmonlari duchor bo'layotgan <laughs> erqiy qirg'inchilikqa qarshi islom dunyosining qo'zg'olib ketishidan qattiq vahima yovotganligini ko'rstadu deb qaramoqda

markaziy iroqdiki yarshaori imomlar kengashi yigirma yettinchi yanvar kuni bayonotning to'lqin aysoning qoymuq turishi bilan elon qilinganligini bayon qildi deyilgan bo'lsimi ammo yar shari imomlar kengashining bu haqda rasmiy izohoti yo'q yarshar vaqti gaztida e'lon qilingan maqolda ko'rsatilishicha xitoy muhbirlari markaziy iroqdiki yarshari imomlar kengashining raisi imom ahmad muhammad abandimni ziyorat qilib uning yuqorgi bayonoti haqida izohot berishini talab qilgan rossiyaning orti nomli xabar organi bu yil 3 yanvar kuni bir xabar tarqitib yo'qorgi bayonotning saxta ishkallakani rossiya musulmonlari Mubtisa raul koynuddinning bu bayonotga imzo qo'ymaganligini ilgari surgan bo'simi olboki 4 yanvar kuni yarshariy imomlar kengashi takror bayonot berib Beijing o'lim pikrini bayqut qilish haqida berilgan bayonotning rostigini yana bir qatim takrorlagan edi yarshari imomlar kengashi barliq islom mazhablari va pikir iqimidagi musulmon diniy dohilaning dunyodagi tunji va an d ala hukumatsiz organi bo'lib uning bosh shitabi iroqqa joylashgan Ола мәзгүр орғанның рәйсі имам Мухаммед Бақыр әл-Будайырының имзасы білін илан қыған байанаты да мұндақ деген. Біз зұлымға ұшырған ұйғыр мұсылмаларының қолайымыз вә ұла білін бір сәпті тұрамыз. Қытай хөкеметі зұлым, қинаш вә диктатурлық арқылық Қытайдекі мұсылмаларының асасы кішілік оқуқларғы давамлық тұрды тәқіл тәріз қыммақта. najafning muqaddas islom dini maktibi va musulmon dunyosining mashhur muftiylari tarafidan berilgan huquqi asosan yarshoriy imomlar kengashi ikki ming yigirma ikkinchi yillik bejing o'limpik tan harakat musobaqasiga qatnashish va berishni ma'na qiladi Yerşar İmamla kenişi bayan atı diyenin özlerinin dünya uyğur kuruldu bilen bir sebti turduğallıkını təkitləş bilen birge, Pərixliq Dillanın dini rəhbərleri ve təşkilatlarının minnettarlıqını işbadilip, biz Beycan 2022 yıllık olimpikten hərket musabiyyıqısını bayı kutuluğun təşkilatlarının künsürü köpeyi vatqallıqına abirin okuyumuz. Biz dünya uyğur kuruldu bilen bir sebti işkellikimizin kaydı təkitləyimiz. Bunundan biz musulmanlarının qiyinçiliğe köngül bilgen nurğun dini rəhbərlə ve dini təşkilatlarının minnettarlıqımızını bildirimiz

ұйғырларыны байқұт қылышқы чақырған. Дүния ұйғыр құрылты Ижрайы комитетінің мұауын рейсі. Дені өліма тұрғынжан алаудың хачым ә құрылтай Дени Ишла комитетінің сабық модері. Дени өліма доктор Алымжан Бұғдала қалықырады зор нөпсіғы егі бұған, ершары имамла кеңшінің әйет әзасы болып сайланған еді. kishilik huquq tashkilotlari tarafidan eriqiy qirg'inchilik o'lim piki deb otalgan ikki ming -20 yigirma ikkinchi yillik bejin qishliq o'lim piki yiqillab bir paytda chatalladiki uyg'ur tashkilotlari va har qaysi kishilik huquq tashkilotlari Beijing eriqiy qirg'inchilik o'lim pikini boyqut qilayli degan o'rtoq shuvori ostida ilib berayotgan norozilik harakatlarini uzluksiz oshirib kalmakda

biz bugun xitoy xalq jumhuriti alchixonasi oldida xitoydaki ovozsizlar uchun so'zlavottimiz biz xitoydaki ezilgan xalqlar bilan bir sapda turimiz degan kristofer semiz so'zning davomida xitoy elchixonasida ishlaydiganlarni xitoy kompartiyasining raisi shi zini yer yuzidagi bostirish hokimiyatining vakillari deb suhbatlagan

Mongol va Hong Kong xalqlariga qaratgan zulm va qattiq bostiris siyosatini uzluksiz oshirib kelganligini va xitoyning Sharq turkistonda yurgiziayotgan bostirs siyosatining taraqqi qilib bugun rasmiy bir irqiy qirg'inchilikka aylanganligini ifoda qilish bilan birga ahvol shundoq qishgan ya'ni 2022 yillik qishloq olimpiya yig'inining insoniy haq huquqlarini eg'r darajada deb qilib o'tgan xitoydek bir diktator davlatda o'tkazilishining olimpiya tarixi uchun bir qoradog' ishkanligini ta'kidlab o'tdi Amerika'da qurilish tarixi ang uzun bo'lgan odas Yahudi diniy jamiyatining uyg'urlar masalasiga mas'ul xodimi korin kuberman xonimi namoyishda qilgan so'zida ikki ming yigirma ikkinchi yillik bejin qishloq o'lim pikkini bir ming to'qqiz yuz o'ttiz oltinchi yili gitlerning nozik germaniyasida o'tkazilgan olimpik yig'iniga o'xshatdi va shu qitimqi o'lim pikdin keyn bunnin jasoratlangan gitlarlarning yahudiylarga qarata kang ko'lamlik erqiy qirg'inchilik ilib bog'illigini xotirlatib o'tish bilan birga agar xitoyning uyg'urlari yurgizayotgan erqi qirg'inchiliqni to'sib qolmagan taqdirda kelar qitim qirg'inchilikn

Австралия 7-ші қанылының программаларыны әсіла көмейміз деп шу арты олашқан намайшчілеріміз, мәзгүр телевизия қанылығы езілген наразылық вә тәләпқейтіні телевизия қанылының мұнасуетлі қадымларға тапшырып бәді. Nə məsələyənə də sulqanmış Avstraliya Uyğur cəmiyyətinin rəisi Məmməd Obol və cəmiyyətin rəhbəri əsası Məmməd Çələpçəpəndilə Uyğurlara qarşı rəhimsizləcə irqi qırğınçılıq yurguzubatqan. Kişilik hüquq prinsiplərini ığır dərəcədə dəpsəndə qılıb atqan Xitaydakı solim diktator bir dövlətə olimpiyağını ötüzlüşünün insaniyyət dünyası üçün bir ornumus işkanlığını təsdiqləş bilən birgə Avstraliya şirkətlərini və xəbərət vasitələrini Xitayının cinayət qilmishlərə şərikbəp qılışdını həzar aylaşğa çağırdı. yigirma yettinchi yanvar kuni dunyo yahudiy qirg'inchiligini xotirlash kunida angliyadagi yahudiylar jamiyitining oldingi qatordagi shaxslari angliya hukumatini uyg'urdagi yurgizilayotgan ziynkashlikka kuchlik pozitiya bildirish haqida bism qilgan angliyada chiqadigan moisa xabar qilishi angliya yahudiylar vakillar kengashining raisi Mari van der Zil angliya bosh ministri Boris onso yozgan xatida biz yahudiy jamoati bo'lib supitimiz bilan odatda yahudiy uchun qirg'inchiligini boshqa qirg'inchiliklar bilan selishtirishni xohlamaymiz biroq xitoyda yuz berayotgan ishlar haqidagi xabarlar bilan 1930 40 to'qqiz yuz o'ttiz qirqinchi yillardagi nasthisla germaniyasida yuz bergan ishlar o'rtasida o'xshashliklar mavjud degan. ula borus jonsonni harakatga kelishga da'vat qilib Uyg'urlarning kishilik huquqiga qilinib o'tgan dabsandichilik bizning davrimizdga ang ig'ri zulum bo'ib shakllanaotidi deb ta'kidlagan xabarda etilishicha 31 yanvar dushanba kuni yahudiy kishilik huquq tashkiloti bo'lgan reyney kasin tashkiloti yahudiy uchun qirg'inchiliqqa xotira kuni munosabati bilan Dilla dillaro faoliyat uyushtiradi ekan ular bu faoliyatida 1 bir milliondan ortiq uyg'ur va boshqa yarlik millat kishilarining xitoy tomonidan jazo lagerlariga qamalg'anligini gavdlandirad ekan reyne kasin tashkilotining ijroya direktori miya Xonison grus muoizachi gezitiga qilgan so'zida biz qirg'inchilikni boshdan kechirdik hozir yana shunda qirg'inchilikning takrorlanmasligi uchun harakat qilishga yana vaqt bor yahudilarning bu vaqtda so'zlashdan iborat axloqiy huquqiy va axloqiy majburiy tio degan uyg'urlarga tortilayotgan erki qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatni dunyo jamoatchiligiga to'nitish va uni to'xtatish uchun Amerika va angliya qatorlia yahudiy jamoatining robbiylari jamoat liderlari yahudiy qirg'inchiliki shohidlari va faoliyatchilari faol harakat qilib zo'r tirichonlik ko'rsatmoqda atalmish uyg'ur obtunum rayonning muvaqqat raislik vazifasi o'tayotgan arkin tunyaz 27 yettinchi yanvar kuni rasmiy raislikka tayinlangan

Һәм бер बेйтте, ул Бирleşгән Дәүләт тәшкилаты кишлек хукук кеңешенин 41нче нәүәтлек йыгынына катнашып, Хытайның уйгырларга карата караткан бастыру сиясәтләрен ахлашҡа өрнгән. Уның бу хәрәкәте өҙ ваҡыттада халыкарада зур гүlgүле ҡозылған иде. Аргентиноез Бирleşгән Дәүләт тәшкилатыҙы ки доклатыҙа уйгыр автономия районының әҙәлден Хытайның бер ҡисмы икәнлеге, Хытай һөкүмәтенин уйгыр иләҙә терроризм һәм әсабиләккә ниһайт өнөмле ҡараштырып ҡуйәткәнлеге, ҡайҙа тәрбиәлеш мәркәзҙәр арҡалыҡ районҙы ки дини әсабиләклән